Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Прямой reyslarimiz Toshkent avtovokzalidan. Biz sizlarga tavsiya qilamiz xuddi shunday прямой reyslarda jo'nab borishni. Mana akamiz. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Mana necha yillardan beri mana bizlar avtobuslarda borib 2016, 17 yana bundan buyog'iga borib kelyapman. Xudoga shukur, avtobusdaman. Mani hamma taniydi. Ismim Abduxoliq. Abduxoliq aka. Ha, borib kelyapman. Xudoga ming qancha shukur. Hech nimasi yo'q, yomon joyi yo'q. Yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Kelsa mana bemalol ketaversin avtobusda. 2,5 kunda kirib boradi. Ishonchli raqamlarimiz necha edi? 55 55 oxiri Rossiyadan, 80 80 O'zbekistondan. Rahmat, aka, bizga bildirgan ishonchingiz uchun. Mana o'sha Sog' bo'ling. kelyapman. Mana ko'rib turibsizlar, прямой reyslarda jo'nab borishyapti. Mana akalarimizdan kelgan. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Mana O'zbekistondan chiqyapsizlar, Toshkent avtovokzalidan. Ijtimoiy tarmoqda yurtdoshlarimiz kuzatib boradida, nima deb tavsiya qilib o'tasizlar, aka? Men kelishsam, man Moskvaga 10 yildan beri qatnayman, shu Uztrans nimasiga. Yaxshi. Mana so'mkangiz yo'qolib qolib topdingizmi? Ha, Bizda topdik. hech balo yo'qolmayapti. Aka, Ey. ishonchli ekanmi, aka? Ishonchli. Yaxshi borib kelamiz. Yaxshi. Xudo xohlasa. Mana bugun ham yo'lga chiqdik. Inshaalloh yetib boramiz. Yaxshi, yetib olinglar, aka. Tanlovda adashmasizlar, aziz yurtdoshlar, sizlar ham tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.